Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi video roligim avokado haqida bo'ladi. Avokadoni donagidan qanday qilib ko'paytirishni ko'rsatmoqchiman. Boshladik unda. Birinchi o'rinda avokadomizni kesib olishni to'g'ri bilishimiz kerak. Bismillahirrohmanirrohim. İçide kattagina donagi bor. Mana shunday qilib aylana qilib kesib olamiz va mana bunday buramiz. Mana donagini po'stlog'i archilib ketdi, hech narsa qilmaydi. Endi bu donagini chiqarib olishimiz kerak. Men yana bunaqa tarafiga ham kesib olaman. Mana shunaqa yo'l bilan donagini ajratib oldim. Kakras biz mana şu postlağını arçıb alışımız kerek edi. Yaxşı boldu. Arçılıp getdi. Mana şunday qılıb donagını arçıb alışımız kerek. Mana orta olar. Avokado meyvası haqida ozgina aytib o'tsam, avokado meyvası dünyadaki en vitaminlerge boy bugün meyve hisoblanar ekan, hatta kızıl kitobga ham kiritilgan bu meyvamız. Rak kasalligini oldini olishda ham juda katta rol oynar ekan avokado. Yani rak to'qimalarini rivojlanishiga yo'l qo'ymas ekan, yurak qon tomirini yaxshilar ekan, iş faoliyatini, miyani iş faoliyatini yaxshilar ekan, ovqat hazm qilish, oshqozon osti bezlari, xullas bu mevamiz koni foyda ekan. Shuning uchun men qaror qildim, mana shu avokadoni qanday qilib uy sharoitida o'stirishni ko'rsatishni va hammani uyida avokado bo'lishini xohladim. Chunki arzon meva emas, hamma joyda topilavermaydi. Xohladim ki hammani uyida bo'lsin. Har doim bu meyvani tez-tez yeb turib, iste'mol qilib, kasallikka chalinmasliklaringiz uchun tavsiya qilib o'stirishni niyat qildim. Shuni o'rgatmoqchiman. Bu meyvamizni donagi juda ham zaharli va po'stlog'i juda ham zaharli. Ehtiyot bo'lamiz. Yeganimizda faqat ichki tomonini yeymiz. Po'stlog'iga ehtiyot bo'lamiz. Miyoridan ko'p yeyish ham zarar. Bir kunda bitta, ikkita yeyish mumkin bo'ladi. Xullas, u yeyishni yo'lini topib olasiz. Men hozir sizga mana shu kosichkamizni, ya'ni donagimizni qanday qilib tomirlatishni ko'rsataman. Bu donagimizni ko'karishi uchun ozgina bu donagimizga yordam qilishimiz kerak bo'ladi. Mana shu past qismini najdakda qirib, urug'imizni uyg'otib olishiga yordam berishimiz kerak bo'ladi yoki bo'lmasa ozgina kesishimizga to'g'ri keladi. Hozir menda qattiq najdak yo'q ekan, yumshog'i bor ekan, urinib ko'raman. Agar mana shunda bo'ladigan bo'lsa, shunda qilaman. Agar bu ish bermaydigan bo'lsa, kesib ko'rsataman. Judayam bo'sh ekan najdagimiz. O'rtoqlar, mana men najdak tap oldim. Najdak qilganingizdan keyin mana shunaqa qizarish paydo bo'ladi. Buni qo'yib turamiz. Va biz yana bitta avokadoni kesib olamiz. Men sizlarga hozir ikki xil usulda ko'rsatmoqchiman. Mana shuni kesamiz. Bismillah. Sal qattiqroq ekan, yaxshi pishmagan shekilli. Bismillah. Buni ham po'stlog'i archilib ketdi.
va buni donagi xola qorayishga o'spet qilmagan ekan. Bu ham tayyor archilib chiqdi bizga. Endi mevalarimizni o tarafga tortamiz. Bunisini tagini kesib olaman pichoqda. Chap qo'limga to'g'ri kelib qoldi kamera. Iloji boricha ko'rinadigan qilib kesaman. Mana kesib oldim. Bittasini najdaklab oldik, bittasini popasini kesib oldik. Endi bularni har ikkalasini ham bir xil suvga qo'yaman. Tindirilgan suv bizda. Zubochistka kerak bo'ladi. Zubochistkani donagimizga tiqib olamiz. E'tibor bering, mana ikkita chizig'i bor. Mana shu chizig'iga to'g'ri kelmaslik kerak zubochistkamiz. 2-3 mm ichkariga kirgizamiz. Ko'p tiqib yormaymiz zubochistkani ham. Chizig'iga to'g'ri kelib qolmaslik kerak. Mana shunday qilib qo'yamiz. Menimcha taltiparodan tiqamiz. Chunki donagimizni yarmidan kamroq miqdori suvni ichida turishi kerak. Mana shunday. Suvni ichida turdi. Endi ikkinchi donagimizni ham shunday qilib olamiz. Buni ham mana ikkita yonida chizig'i bor. Mana shu chizig'iga to'g'ri kelmaydigan qilib qo'yib olamiz zubochistkamizni. Uxochistka demoqchi bo'pman. Uzr. Mana. Buni suvdan ozgina bu bankamizga sovolamiz. Mana. Yarmidan ko'pi suvni ichida. Endi bu donaklarimiz tomir otguncha kutamiz, faqat quyoshga qo'ymaymiz. Agar quyoshga qo'yadigan bo'lsak, quyosh kuydirib, qoraytirib tashlaydi donaklarimizni. Zarar berib qo'ymaslik uchun quyosh soya joyiga qo'yamiz. Soya va issiqroq joyiga, sovuq xonaga qo'yib qo'ymaymiz. Hurmatli kuzatuvchilar, bu donaklarimiz urug' chiqargandan keyin yana ko'rsataman sizlarga natijasini, xudo xohlasa qanaqa ekishlarni ko'rsataman va hammalaringizga tavsiya qilgan bo'lar edim. Avokado mevasini hech bo'lmasa zavtrak uchun farzandlarimizga yedirib turishni. Chunki buni tarkibida kalsiy miqdori juda ham kuchli, ayniqsa ham yosh bolalarda tishi chiqib kelayotgan yoki endi yurishga harakat qilayotgan bolachalarimizda kalsiy yetishmovchiligi ko'p bo'ladi. Ayniqsa ham mana shunday farzandlarimizga pyure qilib, maydalab
bersek bo'ladi. Faqat o'zini emas, internetdan qanaqa qilib tayyorlashlarni o'rgansangiz bo'ladi. Hozir men qanday tayyorlanishlarni o'rgatib o'tirsam vaqt ko'p ketadi. Lekin iloji boricha harakat qilaman. Keyingi safar mana bu donaklarimiz tomir otgandami yoki mana bu avokadolarimiz ozgina turgandan keyin bir 3 kundan keyin ozgina qorayib boshlaydi, yumshab boshlaydi. O'shanda yana ham mazali bo'ladi. Shungacha balkim kutamiz. Balki keyingi safar qanaqa tayyorlash kerakligini ham, qanaqa usulda yeyish kerakligini ham ko'rsatib o'tarman. Lekin hozir menimcha ancha videomiz cho'zilib ketdi. Xudo xohlasa keyingi safarga qoldiramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan bugungi videorolikim nihoyasiga yetdi. Agar kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.